Assalomu alaykum azizlar, mana bugungi videomiz Boku bozori haqida bo'ladi. Buni ko'rib o'zlaringiz baho berasiz. Quyonlar narxlari haqida tanishtirib o'tamiz. Bugun ancha ajoyib quyonlarimiz chiqqan, filanda Rex quyonlari haqida ma'lumotga ega bo'lasiz. Quyonchalarimiz 100 ming so'mdan bo'layapti ekan. Yaxshi loylancha, sifatlari yaxshi. Xudo xolasa, urg'ochi erkakmi ular? Ha, urg'ochi. Ikkovi ham urg'ochi ekan mana. Tayyor bo'ldim bular? Ha, tayyor bo'ldim. Tayyor bo'lgan yoshi ketgan quyonchalar ekan mana. Ko'rtirsizlar. 100 ming so'mdan aytilyapti. Ovozi shu drahatidan ovozi birinchisi binoni qo'shasi. Bu g'oz aytishyaptikan. Bu g'oz bo'lishi qanaqa bor? Deyapsiz endi buni. 250 deyapti sovuq. 250 erkak ekan. Erkak ekan. Erkak. Pastagisi pastagisi qancha? Akam keldi. Ha, bu ham erkak ekan. Bir xil ekan bu ham. Bu hip plus quyon ekan. Aha. Quyonlarim yaxshi. Bular ishlashga tayyor bo'lganmi hozir? Rosa hazratni olib qo'shilmagan. Tayyor lekin. Yoshi yetgan-a? Yoshi yetgan, ha. Yoshi yetgan erkak quyonlarimiz mana 250 ming so'mdan bo'layapti. Ularni ham sifatlariga gap yo'q. Ala darajada. 99lik. 904. 3566. Mana shu nomerlarga telefon qilib, erkak quyon so'raganlarga mana tayyor yetilgan quyonlarni mana arzon narxlarda qilib berar ekan. Mana. Ana aytdi akamizda ham quyonlari bor ekan. Bir X quyonimiz o'tgan safar video joylagandik, sherigi mana sotilib ketibdi. Bu safar ham mana erkak quyoni qopdi. Qancha deyapsiz endi bunisi? 120 ming kamroq. Mana 120 ming so'm o'tgan safar ham mana orzondan qaytilganini bu safar ham 120 ming deyilyapti, kelishtirib berilaveradi. Hozir Rex quyonlarni 100 ming atrofida topish o'ta ham qiyin narsa bo'lib qolgan. 120 ga. Siz qancha deyapsiz endi? 120 ga. Voqani qancha deyapsiz endi? Vaqtimi? Ha, soxta. Vaqti 200 20 ming kami bor bu bo'g'oz. 220 ming bo'g'oz ekan mana 220 ming so'mdan qaytaryapti. Quyonimiz ancha jasadlari katta. Sifatlari ham zo'r. Pastki quyonchalar qanchadan endi? Qorani berib yuborishmi? Baran bilan Kaliforniyasiga chashgan ma'nosi. Bu svet o'z baranni berib turibdi. Ha, baran bilan Kaliforniyasiga chashgan. Narsa ular 75 ming so'mdan kam bor. 75 ming so'm. Erkak urg'ochi? Urg'ochi. 75 ming so'm. Erkakmi? Yo'qsa, baran svet berib turibdi. Kalifga chashgan ekan baran bilan. Video ham zo'r. Kichkinani 55 kami bor deyapti. 55 kami. Kichkinasini 55 kami so'm berar ekan. Kattasi ham. Erkak ham bu. Erkak, erkak. 30 beraymi? 90lik. 90lik. 831. 831. 8727. 8727 mana shu nomerlarga bog'lanaverasizlar. Quyonlar sifatlariga gap yo'q. Arzon narxlarda qilib berilyapti ekan mana. Bu quyon qancha ekan? 150 ming. Erkak urg'ochimi? Erkak ekan mana 150 ming so'm NZKGgacha chiqarangan shekilli. Svetlari qizil rangni beryapti. 150 ming so'm aytilyapti. Svetlarga gap yo'q. 150 ming so'm kami bor. YouTubega chiqamiz. Zo'r, svetlari zo'r. Buni zo'r. Burgun bilan chash. Burgun svet beryapti. O bollar ekan. Gibreta, gibreta. Bo'ldi. Mana mana bollar.
Ana shu bolalar ekan. Burgun Madagaskar svet chiqibdi bu bolasi. Bolalar qanchadan aytaryapti? 50 ming deyapti. Bolalar 50 ming so'm. Bolasini ham sveti bir ajoyib Madagaskar svetda chiqibdi. Madagaskar svet. Bu nima deyapti? Ko'p chiqamiz, kreativ bekitlar. Nomerni aytib ber. 99li. 99li. 232 232 7351 mana shu nomerlarga telefon qila olasizlar. Quyonlar uylarda ko'p ekan, xudo xolasa. Bemalol. Erkak quyon so'raganlarga, o'g'il so'raganlarga kelishtirib berilar ekan. Mana bu Reximiz, trikolor Rex. Qollari ham chiroyli. Qana quyon 400 ming so'mdan aytilyapti ekan. Ko'rtursizlar, bozor ancha arzon. Rex quyonlarni 400 ming so'mdan xarid qilishlari mumkin. Tayyor urg'ochi. 2 marta tuqqan ekan hozirgacha. Soatlarga gap yo'q. Tinmay ekan hollari ham, kamari yo'q. 97 lik. 590 37-34 mana shu nomerlarga telefon qilib, Rex quyon so'raganlar yana. Ha, kim ekan? Urg'ochi quyon 400 ming so'm qilib berilyapti. Kim ekan? Mana urg'ochi quyonlarimiz qanchadan dedingizlar? 200 ming so'mdan bo'layapti ekan urg'ochi quyonimiz. Bunisi ham mana shunaqa ekan-a? Bu quyonimiz ham mana shunaqa narxda bo'layapti ekan sifatlari. Yo, so'mkadan ha. Qanday qilib? Ha, quyon chiroyli narsa ekan. Sotildimi aka bu? Qancha ketdi? Mana 115 ming so'mga sotilibdi mana shu sherigi. Urg'ochi quyonimiz mana shuna narxda bo'layapti ekan. Barakasini versin. Bu quyonlarimiz 250 ming so'mdan bo'layapti, erkak quyonlar. Sifatlari zo'r. Bolalar tanlab olinaveradi. Ular yosh qanchalik bo'ldi? Kattalar 5 oylik bo'ldi, 1-2 oydan keyin tayyor bo'ladi sakrashga. Mana postda bo'ladi. Hozir sakrayapti o'zi. Tayyor bo'ldi. Sifatlari yaxshi. 150 ming so'mdan aytilyapti ekan. 91lik. 128 49.50 mana shu nomerlarga telefon qilib, erkak quyon so'raganlarga 250 ming so'mdan bo'layapti ekan quyonlarimiz. Urg'ochi quyonimiz 150 ming so'm ekan mana, sifatlari zo'r. Sasi ham katta. Arvan quyon ekan mana. Sifatlari ham yaxshi urg'ochi quyon. 150 ming so'm bo'layapti ekan mana. Ko'rtursizlar. O'zimiz bozorda har safar chiqaman quyon. Akalarimizdan. 150 ming so'mdan bo'layapti. Kaliforniyaskiy bilan bar Mana bu quyonimiz 600 ming so'm ekan bu. Bu necha yashar endi? 6.5 oylik bo'pti mana. Quloqlari ham 20dan oshgan shekilli. 20ga borib qolibdi. Sifatlari zo'r. Baholasa tayyor bo'lib qolgan quyon. 600 ming so'mdan qaytarilyapti quyonimiz.